Tez yordam mashinasi kimga kiribdi? Xonim, tezroq. Yeringizning ahvoli og'ir. Sho'rlik Jean-Pierre. U siz bilan telefonda so'zlasha olmagan jahl ustida bu yerga kelibdi. It esa uni boplab qopib qopdi. Tezroq kiring, yeringiz shu yerda. Jonim, senga nima bo'ldi? Jakarni edi. Taksiga pul to'layotganda orqamdan kelib tishlab oldi. Qizalog'im behayo ering begona ayolning huzurida nechun beishdan yotibdi? Aytchi menga. Hamshira erimni emlab qo'yapti, bo'ptimi? U xonadan chiqib ketsin. Begona erkakni oldida ishtonsiz uyalyapman. Kechiring, doktor. Ma'zur tutasiz. Ketinglar, bu yer tomoshaxonamas, siz ham shu yerdamisiz? Ha? Doktor, it sizga sababsiz tashlandimi yoki uni jig'iga tegdingizmi? Men itga nima qilmayman? Tish doktor nega yotibdi? Na, muncha menga tikilmasanglar. Jean-Pierre, juda vahimachi bo'lib qolsan. Seni boshlarga urishadimi? Yuber tog'ana telefonga so'rashyapti. Gafroa! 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 Kim u? İblis! Bu men Jacquiman. Gafroa, dotlamasang ham eshitaman. Nima? Alo de bayt, dotlamasdan alo de. Shayton quloqni kichkina teshigiga sekin gapir. Qay go'rda yuribsan, qarol? Janet xonim bilan soq ko'ryapmiz. Men endi qarolmasman. Jacki, men hozir kurran otib nishonni ag'daraman. Nishonni yiqitdik, siz meni ustozimsiz, Gafroa. Hazrat Gafroa. Shunchaki Gafroa. Siz yaxshi ustoz edingiz, lekin endi o'zim ustoz bo'ldim. Shoshmay tur, qarol. Yo'q, yo'q, endi qarol parol yo'q. Sohibingizni xoli qoldiring, itoatkorlar. Bu qanaqasi? Itoatkorlar? Bu nima degani? Ruxsat eting. Yo'q. Buyuk xushxabar bor, davrimizga qaytaradigan damlamani top. Davrimizga? Jarob ichkiligingiz. Yo'q, Gafro, men shu yerda qolaman. Ichkiliklar sizgami-da? Gap yo'q. Janet xonim menga erga tegmoqchi. Bu tentak kim bo'ldi? Anava telba kamparni domiga ilingan kalta fahim. O'yin maydonchasini qo'shnasi bilan qiryapti. Sen qaytishing kerak. Franigonda opamga salomimni yetkazing. Sizni sog'inaman, lekin sizsiz bu yerda baxtliman. Seni yig' bu zamon bizga begona. Men ko'nikib qoldim. Bu yerda poshnada yurish mumkin emas. Nima ishing bor, panjangni tort, yo'qol dedim. Senga buyuraman, tezda yetib kel. Bekorlarni aytibsiz. Bo'pti. Bilganingni qil. Ish qilib aldamayapsizmi? Yo'q. Itga it o'lima. Aytib qo'yay, Jacquiman tentak, afsungar bilan uchrashdim. Agar